xitoy yo'l transport hodisasi yuz bergan joyda tartibni saqlash va xavfsizlikni kuchaytirish uchun mini robotlarni ishga tushirdi robo konuslarning asosiy vazifasi baxtsiz hodisa sodir bo'lgan joyda xavfsizlikni ta'minlash yarim metrli oq va qizil yo'l yo'l chiziq ko'rinishidagi qurilma to'rtta g'ildirakka o'rnatilgan trassa chetidagi beton to'siqlar robotlar uchun maxsus joylashtirilgan bo'lib moslamalar ular orqali quvvatlanadi qorong'ulikda ham ishlashga mo'ljallangan robotlar tungi chiroq va sensorlarga ega ular maxsus dastur asosida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joyni aniqlab hudud xavfsizligi uchun avariya joyini o'rab oladi bu esa boshqa haydovchilarni o'sha joyda nosozlik yoki baxtsiz hodisa yuz berganidan ogohlantiradi xavf bartaraf etilgach robo yana o'z joylariga saflanib quvvat olishda davom etadi xitoy bunday qurilmani odatda ko'p avariya sodir bo'luvchi yo'llarda ko'paytirishni reja qilgan